Agar siz xo'jayiningizdan "Sen ashqovoq kallasan" degan gapni bir marta bo'lsa ham eshitgan bo'lsangiz, mana shu ashqovoqli desertni bir marta bo'lsa ham albatta tayyorlab ko'ring. Bitta kichkinagina ashqovoqni olasiz, po'stlarini archasiz, pishirish uchun maydalab suvga qo'yib qo'yasiz. Ashqovoq pishguncha telefonda Instagram ko'rib o'tirmasdan bir hafta oldin yuqsiz qolib ketgan duxovkamiz listini tozalab olamiz. Pichoq bilan qirib o'tirmasdan osongina bavini olib, 2 osh qoshiq solib, ustidan qaynagan suvni quysak, 5 minut 10 minutga qo'yib qo'ysak, o'zi shunaqangi eritib kirlarini chiqarib beradi. Bir chayqab olib qo'ysak bo'lgani. Tozalikni yaxshi ko'radigan ayollarning uyida albatta bavi bo'lishi kerak. Chiriklarni uyutgani, dog'larni ketkizdirgani hamda mikroblarni o'ldirgani bavidan zo'ri yo'q. Ungacha esa yaxshi pishib olgan ashqovoqlarimizni olib, xohlasak vilka yordamida, xohlamasak blender yordamida yaxshilab ezib, ustidan 50 mg sut, 180 gramm shakar, 180 mg yog' quyib, ketidan 3 dona tuxumimizni ham chaqib yuboramiz. Agar tuxumlarimiz kichkinaroq bo'lsa, 4 dona qo'shamiz. Ketidan 400 gramm unni oz-ozdan qo'shib, bir xil massa bo'lmaguncha yaxshilab aralashtirib olamiz. Ketidan 15 gramm разрыхлитель hamda ozroq vanilin qo'shib, yaxshilab bir xil silliq massa bo'lguncha aralashtirib, o'zimizga qulay bo'lgan qolipni olib, tagiga pergament qog'oz solib, atrofini esa yog'lab olib, massamizni quyib, oldindan qizdirilgan 180 gradusli duxovkamizga 40-45 minutga jo'natib yuboramiz. 40 minutda shunaqangi tilla rang, ko'rinishini o'zi ishtaha ochadigan, mazasi cheesecake ta'mini beradigan ajoyib yumshoqqina pirogimiz ham tayyor bo'ldi. Bir marta bo'lsa ham albatta tayyorlab ko'ring, sizga va ayniqsa buvijon, bobojonlaringizga yoqishligi aniq. Qani endi baho beringlarchi, yoqsa kommentariyaga 5, yoqmasa 2 qo'yib ketaverasizlar, xafa bo'lish yo'q.